bobolardan so'z ketsa zinhor bir kalom bor gap avvalida do'stlar aql tug'ilgan ilk bor kuragoni jadvallarida uch million so'mdan bir million so'mgacha pul mukofotlarini qo'lga kiritmoqchi bo'lsangiz ushbu tanlovda ishtirok eting tanlov shartlari juda oddiy yoshidan qat'i nazar ishtirokchilar favora film kinostudiyasining rasmiy youtube kanaliga joylashtirilgan abdulla oripovning o'zi o'qigan she'rlardan birini yoki bir nechtasini tanlab badi o'qib uni audio yoki video shaklda ekranda ko'rsatilgan raqamdagi elektron manzilga yuborishlari kerak shu bilan birgalikda o'z ijodiy materiallarini favora film abdulla oripov she'riyati mening ijroimda heshteglari bilan favora film studiyasining telegramdagi favora tv botiga jo'natishi kerak ishtirokchilar yuborgan materiallar favora film studiyasi ijtimoiy sahifalariga joylashtirilib ommalashtirib boriladi ushbu tanlov 22 fevraldan 21 birinchi martga qadar davom etadi tanlovda eng yaxshi she'r ijrochisi uch nominatsiyada baholanadi va favora film kinostudiyasi rahbariyati tomonidan tantanali taqdirlanadi birinchi o'rin uchun uch ikkinchi o'rin uchun ikki uchinchi o'rin uchun bir million so'm pul mukofoti favora film kinostudiyasi tomonidan o'tkazilgan abdulla oripov she'riyati mening ijroyimda deb nomlangan tanlov yigirma birinchi mart kuni soat o'n biru nol nolda adiblar xiyobondagi shoir haykali yonida taniqli adabiyotshunoslar shoirlar bilan bo'lib o'tadi va g'oliblar shu yerda taqdirlanadi tanlovda faol ishtirok eting bobolardan so'zladim ammo bir zot bor kim baridan suyuk buyuklarga baxsh etgan daho ona xalqim o'zingsan buyuk sen o'zingsan eng so'nggi nonin o'zi yemay o'g'liga tutgan sen o'zingsan farzandlar shonin asrlardan opichlab o'tgan ona xalqim jon tanim manim o'zbekiston vatanim